Assalomu alaykum barcha asalarichi aka-ukalarimiz. Hammamizga Ramazon ayyomi, juma ayyomi muborak bo'lsin. Xullas, manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Kitob tumani, Sariosiyo qishlog'ida joylashgan. Telefon nomer 97 589 12 21. Bugungi silsilamiz 27 fevral 2026-yilgi обзор imizni narxlar bilan aytib o'taman. Kimga ma'qul kerak bo'lsa, aloqaga chiqishingiz mumkin. Asalimiz narxi, o'zimiz Qashqadaryo tabiiy asali, 100% garantiyali. Hech qanday boshqa joydan kelmagan asal. Holatlari, rangi mana shunday holatda. Xullas, garantiya beriladi. Toza asal. Shunday holatdagi asallarimiz. Bu 2024-yil asali. Faqat shu, qolganlari 25-yillik asallarimiz. Narxi 65 ming so'mdan. Hozirgi narxi оптом ga, Ramazonga 70 mingdan ham sotdik, 65 ming ham shunga sotdik, 65 mingdan kam qolgan holat. Shakar mahsulotimiz bu. Rossiyaniki, keyin Qozog'iston shakari bu. Narxi 575 ming so'mdan. Asalarichilarga bari kerak bo'ladi. Endi oldi sezon olib qo'ysangizlar zarar qilmaydi. Narxi kundan kun oshib bormoqda. Yashik paketlarimizni ham Ramazon oyiga aksiya qildik. 320 ming so'mdan qo'yganman. 320 ming so'mdan sotilgan. 20 ming so'm arzon, 300 ming so'm 5 tadan 10 ta ketadiganlik Adinar yashik. Buni holati xullas kalom. Yonidan ham лоток i bor. Ichlari chuqurligi ham katta yashik bilan birga bir ishlangan. Qopqog'i balandligi 9 santimetr, 5 santimetr, ramka keladigan joylar ichlari shunday. Hamma yog'i uchli taxtadan bo'lgan. 16 ramkali tunnelli yashigimiz 450 mingdan sotilgan. 400 ming so'mga beramiz hozir aksiya narxiga, 50 ming arzoniga. 4 tadan 8 ta ketadigan paketimiz narxi 300 ming so'mdan sotilgan, 280 mingdan beramiz. 2 xonali yashiklarimiz 480, 470 sotilgan, 430 mingdan hozirgi aksiya narxi. Xo'p, mana bu ushbu yashiklarimiz 11 tadan 22 ta ram ketadiganlik tayyor holatdagi yashik. Xullas kalom, setkalarga, ruchkalarga qo'yilgan. Keyin bunga e'tibor berasizlar. Shpunt qilib ishlangan. Polovoy shpuntli pol o'shan taxtasidan ishlatilgan sasna. Ichki holatlari mana shunday holatda bo'ladi. Bu yashigimiz hamma sotilib bo'lindi. Kechadan oldin kun обзор ni qo'ygandik. To'liq sotildi. Bundan yana orqasi bor, xudo xohlasa. Bu yashiklarimiz aksiyaga tushmagan. 400 ming so'm narxi, 3 taxtadan 14 ramkaligi, 16 ramkaligi 420 ming so'm. 14 ramkaligi 400 ming, 16 ramkaligi 420 ming so'm. Mana bu yashiklarimizni 650 mingdan to'rtli taxtadan bo'lgan ramka ikki holatga ketadi. Kattakon 12 ramkadan 24 ramka ketadi. Ikki holatga, vertikal, gorizontal holatiga ketadi. 650 ming sotilgan, 580 mingdan qilib beramiz. Agar hammasini оптом ga olaman deganga 550 mingdan beraman. 10 tadan 20 ta ramka ketadigan yashiklarimiz narxi xo'p 450 mingdan sotilgan, 420 dan. Оптом ga olganga yana kelishib beraman. Shu yashiklarimiz bor. Xo'p, ramkalarimiz sim tortilgan, tayyor holatda. Qismini ko'rsatay. Mana shunday holatda. Simlari ham tarang tortilgan. 5300 simdan qo'ygandim. Sotildi 5300, olganlar rozi bo'lsin. Yana 300 sim aksiya hisobiga yana tushirdim 5000 so'mdan narxi. Bundan kami yo'q, 5000 so'mdan sotiladi. Cheklanmagan miqdorga bor hozircha. Hozircha bor. 3000, 3,5 mingta bor. Keyin ram detallarimiz. Mana ram detallarimizdan bir 6000 tami, 7000 ta atrofiga bor. 20 mingta atrofiga edi. 3800 so'mdan sotilgan. Hop. Buni ham 3600 dan qilib beraman. Hozirgi. Ramazon oyiga, xullas kalom, ro'za tugagunicha mana shu narxlarga qoladi, Xudo xohlasa. Undan keyin narx ko'tarilishga majbur bo'ladi. Kimga agar kerak bo'lsa, Ramazon aksiyasidan foydalanib qoling. Kelishyapti, kimlardir ko'rishga keldik deb kelishyapti. Boshqa joydan oladiganlar ham bo'lyapti. Mayli, olishaversin, lekin olaman, реально olaman deb pul bilan kelib, ko'rib olib ketsa yaxshi bo'ladi aksiyadan. Boshqa joydan ham olishyapti. Agarda qimmatroq, o'sha narxdan arzon qilib beramiz, Xudo xohlasa. Paketlarimiz, taralar. Narxi 80 mingdan shundan sotiladi o'zi. Hali tarani vaqti emas, gapday vaqt bu. Mashina. Xitoy mashinasi. 350 mingdan qo'ygan ekanman. 300 mingdan qilib beraman hozir korobkasiga. Abdurahmon, bu o'zimiz Qashqadaryo tabiiy toza mashina. Xullas kalom. Toza mumdan ishlangan. 450 ming, 460 ming sotiladi. 440 mingdan qilib beraman. Shu manzilimiz Qashqadaryo viloyati Kitob tumani, Sariosiyo qishlog'ida joylashgan. 97 589 12 21 nomeriga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Usta Hamroz sizlar uchun xizmatda. Salomat bo'linglar. Xarid qilganlaringiz uchun hammalaringizdan rahmat.